Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi obzorimizda скидка ga tushgan chinnilarimiz, xudo xohlasa, har kuni bittadan qo'yib boramiz. Sababi bular tugatilmay turgan gullar, boshqa qaytib chiqmaydi. Bu gulimizni 64 taligini qo'ygandik, 64 taligi tugadi, 62 taligi qoldi. Hop, обзор ni boshlaymiz. Ko'rishlari mumkin, choynagi набор ning ichida 2 dona bo'ladi. Ko'rishlari mumkin, juda ham ajoyib, juda ham chiroyli. Hop, салатница si 6 dona bo'ladi, ko'rishlari mumkin, juda ham ajoyib. Zarlari, gullari o'chmaydi, sifatiga garantiya beriladi, yuvib-yuvib ancha yil ishlatishlari mumkin. Hop, kosasini ko'rishlari mumkin. Kosasi набор ning ichida 12 dona bo'ladi. Bu faqat tugatilmaydigan gul bo'lib turganligi sababli скидка ga tushdi. Misi Gold firmasi Misi Gold. Xo'p. Ko'rishlari mumkin. Piyolasi ham набор ning ichida 12 dona bo'ladi. Zari, guli o'chmaydi, sifatiga garantiya beriladi. Xo'p. Oltili tarelkasi. Ko'rishlari mumkin, juda ham ajoyib, juda ham chiroyli. Soni faqatgina bir dona qolgan, bir dona. Ya'ni bitta набор qolgan. Xo'p, yettili tarelkasi набор ning ichida 12 dona bo'ladi. Xo'p, овальный si 4 dona bo'ladi, osh tarelkasi 2 dona bo'ladi. Bu 62 talik chini набор imiz narxini aytishdan oldin eslatib o'tamiz. Videomizga like, videomizga kommentariy yozsalaring, bizni videolarimiz ko'proq inson ko'rishiga hissa qo'shgan bo'lasizlar. Kanalimizga подписка va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysalaring, biz qo'yib borayotgan barcha videolar telefonlaringga kelib turadi. Bizni telefon raqamlarimiz 97 628 88 08, bemalol aloqaga chiqib ma'lumot olishlari mumkin. Do'konimiz manzili Qo'qon, Farobiy bozor, 20-do'kon. Eslatib o'tamiz, bu chinimizdan bitta набор qolgan. Boshqa bunaqasi bo'lmaydi. Xo'p, 1 million 100 ming, 1 million sotgan 62 talik chini набор imizni 850 ming so'm qilib qo'ydik. 62 talik kelib, ushlab, sifatiga ishonch hosil qilib xarid qilishlarini tavsiya qilamiz. Ulgurib qolinglar, faqatgina bir dona qoldi.